Ha, go'ng, go'ng. Tirnoq olib xamir qilinadi, necha marta aytganman. Baribir o'zingizdan культурный yasama, aka. Blogda полный история ngizni ko'tartirdim-ku. Hamplada noslayotgan ekansiz o'zingizda. U paytda boshqa zamon ediki, hech bo'lmagan u paytda. Jinnini yo'qasa diskini o'yla. Islom, xursandmi? Nomda o'z kechangiz bilan qizlar bilan gaplashasan mana shuda. Bir maza qilib qo'shiq eshitib ishlaydi. Usmon o'ylab qo'yam. Nima deylar, Marko aka? Tirnog'ingni ovul deylar. Bu tirnog'im meni qalblardan pok. Qalblarim og'ir bosib o'tibdi. Ama haqiqatdan ekib qo'ydilar gap. Kecha men тапочка mga gapirdilar. Тапочка при чем bu yerda? E, qo'lim toza-ku. Boshqa novvoyxonaga ketamiz kerak. Cho'p bo'ladi men sxema. Qaysi qo'shiqni qo'yadi? Muhabbat. Muhabbatni desang ko'ngil. Voy, qarichilik qursin. Anu yaqin shogirdingiz nima deylar? Nima debdi yana? Sekin ichlar qo'l solib ko'rsam, mog'or bo'lsa o'tibdi hamma joy. E? Sizni yomonlik tualetdan chiqib, qo'ldan nima? Vaholanki, o'zlarini qo'llari orqaga qashiydigan bo'lyapti. Hechirxona yana история qo'yarli. Tozalikda baraka deb ertalabdi. O'shanga ehtiyot bo'ling. Inaki siz gapingiz o'tadi, aka. Cho'milib yurding, qo'yading. Men gapirsam birpas nima qilib xafa bo'lib oladi u kishi. Ming marta aytdim, ming marta aytdim, suvda bunda cho'milib hatami ustingdan bir paqir suv qo'yib oldim, ming marta aytdim. Ha, ayting, yaxshilab tayyorlang. Juvonlar ham qidirib kelaveradi hadi bashini. Husni, tasavvur qil, saunadasan. Nima qilarding? Cho'milaman hammaga o'shqar. Hatto bash tasavvurda cho'miling, ha. Nega qizlar qilishadi? Mana deb aytib. Marboke, meni erim aql ermasdi, mana sovutingizga aytdi. Oyog'ini yuvib yursin, iltimos. Tuga klientlar aytdiki, meni sichqon bormi debdi, man. Yo'q, nimaga iltimos? Sichqon hidi kelib ketibdi o'g'lim. Voy, shogirdim чистоплотный, аккуратный bola. Va tarafini olavermadi. Yo, sochini ham o'rab ishlasin, nondan chiqar ertaga soch. Ay, sochini deb qizlar kelibdi, klient to'plita sochini deb. Qizda men uchun kelibdiki, ko'k dupim uchun kelibdi. Marboke, san o'zingiz bosib. Islomboy nito vazir qilib qo'ymadingmi uka? Aka, qo'lingizni yig'ishtiring, tirnog'ingiz burnimga ketadi o'zi. Tozalikda baraka, xusida cho'milib yur, iltimos. Aka, cho'milishdan ham mana tirnoqlarni olib yursinlar birinchi navbatda. Og'zing sesdi, tirnog'ingni olib yur uka. Tushunmadim. Og'zing sesdi. Aka, siz yelkalaringizga ishtaylar, quloqlaringiz ichiga ishtaylar. Bu nima sizga? Mana boshdagi bit sanog'i bormi? Va baribir bok, vapsa terisiz gapirma. Va tirnog'ingni olib yur, salat hidi kelib ketacak salatni. Va cho'milib yur, o'zi bok. Voy, sessizlar meni, vapsa. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo